kana. Olille, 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 olille. Dadacığım çay. Rahmat kızım. Hey, şu telefondan başka işin yok mu? Çayını içsen ki. Hop, hazır. Çay. Bugün kanaka küllüğünü bilesler mi? Olay. Kanaka gün eken. Kanak gün. Rastan bilmeyizler mi? Bugün... Bugün ana canilerini tuğulgen günü. Oy. Yok he. Vay. Ha? İsim yok he. Tayyor geldi, görüşümüz kere onda. İsten çok istiyor. Zeyko. Bayram. Onda... Gayret Sumanov'na tuğulgen günü alıp geleli. Yenge koşuğu ge, klipim alıptı. Zor bo'lardi. Ha? Oyim juda xursand bo'lardi-da. Oyim juda ham yaxshi ko'radilar G'ayrat Usmonovni. Bayram bo'lar ekan bu yildan. Albatta. G'ayrat Usmonov kelsa rosa bayram bo'ladi-da. Onangiz ja yayraydi-da. Unda G'ayrat Usmonovni men olib kelaman. Voy. Voy. Qanaqa olib kelasiz? Qayerdan olib kelasan? Nimaga? Olib kelaman? Uyini qidirib yuraverasanmi? Kerak bo'lsa, uyma-uy yurib topaman. Xullas, olib kelaman qanaqa bo'lsa ham. Ko'rasiz. Agar olib kelsangiz, bu oyim uchun eng zo'r sovg'a bo'lardi. Olib kelolmaydi. Olib kelaman, ko'rasiz. Ko'ramiz. Mayli, qo'yuvringlar, olib kelsin. Olib kelaman, ko'rasiz. Olib kel. Keneye, sizge muhim topshiriq bor. Qanaqa? Mana. Munda? Bu yerda mehmonlar ro'yxati. Bugun tug'ilgan kunga keladiganlarni hammasiga birma-bir telefon qilib chiqasiz. Shularni hammasinimi? Hammasi. Ha, bittasi ham qolib ketmasin, esingizdan chiqmasin. Taklif qilib chiqing, xo'p? Esingizdan chiqmasin. Bo'pti, xo'p. Tarjima. Buni qilsammikan yo birinchi? Alo? Alo. Ovsin? Ha, işte. Bugün qanaq kunligini bilasizmi? Yo'q, qanaqa. Shuni ham bilmaysizmi, bugün Oyjonni tug'ilgan kuni. Voy, siz qayerdan bildingiz? Voy, bilaman-da, esimda. Bunaqa kunlanaman, esdan chiqarmayman. Shuning uchun tezroq keling. Bugün uyda bayram bo'ladi. Shaxsan G'ayrat Usmonov o'zini originalni olib kelaman bugun. Rostdan. Unda boramiz. Tezroq keling. Alo, BBC xola. Bugun Oyjonni tug'ilgan kuni. Shuning uchun bayram qilamiz. Shu sababdan hammani chaqiryapmiz. Shunga siz ham qolib ketmasdan chiqing. Bugun, shu bugun. Ha.
Sağ olish esdan chiqmasin. Yana ha. Oyjon qolib ketdi. Alo. Ha, qiz. Oyjon, bugun kimni tug'ilgan kunligini bilasizmi? Yo'q. Qaynanangizni tug'ilgan kuni. Qaynanamni demoqchi edim. O'shaning uchun sovg'a olib uyga keling. Bayram qilamiz. Shoshma, men nima olay? Sovg'a? Ano italyanski idishlar bor-ku, 500 dollarligida. O'shandan olib keling. Alo? Oyim rostdan deb o'yladilarmi? Alo? Qanday qilib 500 dollarlik sovg'a olishim mumkin? O'zi dading, birovning kostyumini kiyib yurgan bo'lsa, qarzi bo'lsa ana shuni o'ylaysan. Qo'shni sotardik 200 mingga o'pdi. Bu nima degani? 500 dollar, ha? O'sha yo'q, keluring. Dollar qayerdan olaman? Qayerdan? Qaynonang ham tug'ilar ekanda, qachon qarasa tug'ilgan. Xo'p, oyjon. Kim qoldi ekan? Tuxum 3 ta ketar ekan, biskvitiga 3 ta, demak, kremiga ha, kelin. Nima qilyapsiz? Otajon, tort qilmoqchiman. Bu tuxumni tortga solasizmi? Ha. Nechta tuxum? 3 ta. 3 ta? 8 ta soling. 8 ta? Retseptda 3 ta yozilgan. Retseptda aytaveradi. Oyjon ishchi, ser tuxum tortni yaxshi ko'radi. Buni ham qo'shing. Ha, qo'shib yuboring hammasini, hammasini. Bo'pti. Endan keyin anaqa anu qizil xorozi bahridan o'tadigan bo'ldim. Nega? Ha, so'yvaraman. Shunaqa kunda so'ymasam qachon so'yaman uni? Unda pati bilan qo'rimayman. Patini yulib tozalab, shunday yaxlab pishiradi, butunligicha. Bildingizmi? Men hozir. A siz qayerga ketyapsiz unda? Choyxonaga borib kelaman. Tug'ilgan kunda choyxonada nima bor? Buni solsam, ana shakar piyoda mikserda shuning uchun nima qilyapsan? Tort qilmoqchiman. Tort? Oyjonimni tug'ilgan kuniga o'z qo'lim bilan tort qilib bermoqchiman. Bilasanmi o'zi? Mana, retsept bor. O'rgatyapti. Xo'p, savol. Shakar qancha solinadi? Shakar bir piyola yozib qo'yibdi, mana. Voy, bir piyola yetmaydi? Nimaga? Ikki piyola sol. Retseptda shunaqa yozilgan. Yozaveradi-da. Ular o'zlariga moslab yozgan. Sen ikki piyola sol. Oyim shirin tortlarni yaxshi ko'radilar. Bilasan-u. Shirin? Ha? Shunisini hisobga olmayman. Yana bir piyola qo'shib yubor. Xo'p, mayli. Yaxshi. Yana bir piyola qo'shamiz. Keyin un solib, apelsin bor. Banandan 3 ta. Boshlasak bo'ladi. Mana bu yoqqa olsam. Kenaye? Tort qilyapsizmi? Qancha un soldingiz? Un? Bir kosa? Bir kosami? Kam-ku? Nimaga mana retseptda bir kosa? Shunaqa yozilgan. Yo'q, bilasizmi, oyim yumshoq bo'lib qoladi tortlar noni. Shuni yoqtirmaydilar. Non yumshoq tortlarni uncha xushlamaydilar. Yana ikki piyola qo'shib oling. Yana qo'shing-a? Shunda zo'r bo'ladi. Shu undan yana qo'shsam yaxshi bo'ladi. Shakar qo'shaman. Unni qo'shaman, ha? Xo'sh, qalay bo'lyapti? Shakar yetdimi? Ha? Bu kerak emasmi? Yo'q. Rasa chiroyli ekan. Tortga bu. Xo'p. Boring. Mayli. Yangisini sotib oling. Hayotim voqealarga to'la. O'zlab beray ozmoz bir yo'la aslida erkak to'y qizcha edim choy ham piyolma seblab piyola yangi oyilam biraman joyi o'zim bilan joyi bu g'aroyib beka bo'lib voy ancha buncha voy ishlar o'rganib oldim ulg'aya voy juda shohman beg'uborman yomonligim yo'q beozorman baxmoq kelangcha demanglar meni shundayligimcha baxtiyorman juda shohman beg'uborman yomonligim yo'q beozorman
Shunaqa gaplar biz tomonda. Ichida shohman, beg'uborman, yomonligim yo'q, beozorman. Paxmoq kelanchak demanglar meni, shundayligimcha baxtiyorman. Ichida shohman, beg'uborman, yomonligim yo'q, beozorman. Paxmoq kelanchak demanglar meni, shundayligimcha baxtiyorman. Shohman beg'uborman, yomonligim yo'q, beozorman. Baxmoq kelinchak demanglar meni, shundayligimcha baxtiyorman. Juda shohman beg'uborman, yomonligim yo'q, beozorman. Baxmoq kelinchak demanglar meni, shundayligimcha baxtiyorman. Dildor. Shohman beg'uborman, yomonligim yo'q, beozorman. Ha? Men ishga ketyapman. Yaxshi. Anaqa. Haligi Sabr aka, oyjonning tug'ilgan kuniga necha dollarlik sovg'a oldingiz? Agar xafa bo'lmasang 500 1000 dollarlik sovg'a olaman. Ayyo, xafa bo'lmayman. Yo'q. Kattaroq sovg'a oling. Xo'p. Eng zo'rini olib keling. Xo'p, eng kattasini olaman. Fotostan olib keling. Yaxshi. Yoqadi albatta. Bo'pti. Ey. Ha? Ishga ketyapman dedim. Yaxshi. Xo'p, nima qilay? Kuzatib qo'ymaysanmi? Kuzatib qo'yaman. Voy, mana ayiq polvonim. O'zim ayiq polvonim. Dishimni kutyapman des, boring. Oyjon, tug'ilgan kuningizga nima sovg'a olishni xohlardingiz? Ey bolam, menga sizlarni borligingiz, hayotim tinch o'tayotganligini o'zi sovg'a. To'g'ri, lekin baribir biror bir sovg'a olishni xohlasangiz kerak. Masalan, men yangi telefon olgim keladi tug'ilgan kunimga. Sizchi? Bugun hamma bolalarim bag'rimni to'ldirib o'tiradi. Menga mana shuni o'zi katta sovg'a. Oling. Lekin meni tushunmadingiz, oyi. Ko'nglingiz astoydil nimandir xohlaydi-ku baribir, to'g'rimi? Masalan, bolaligingizda qanday o'tkazardingiz tug'ilgan kuningizni? To'rtta ham amalladim. Manimcha yaxshi chiqadi. Oyjon biram xursand bo'ladi-da to'rt pishirganimga. Bolaligimda tug'ilgan kunimda arg'imchoq ichardim. Arg'imchoqni qayerdan topaman endi? Katta chinorimizga arqon. Unda hozir yo'ldosh akaning xotini bilan kelishib hal qilamiz. Ketdim. Tug'ilgan kunim arg'imchoq ichib ota-onamni bozordan kelishini kutardim. Menga nima sovg'a olib kelisharkin deb intiq bo'lib kutardim. Qani edi, yana bir bor o'sha arg'imchoqni ichsam. Bolalikni yaşlarını his kılsam. Arğımcak? Ayı, oşa darak haliyam tağam hovlilerde bar mı? Bar. Oşa darak bar. Lekin menimçe arğımcak bulması kerek. Yaxşısı, burar kun tağam ikige, mehmanye barıp gelemiz qop. Құда!
Kudayu. Vay, ay canım geldiler. Assalamu alaikum aycan. $500'lik idiş yap geldiniz mi? Kanaka $500? $200,000 ya aldım. Hiç kim işitmez aycan. $500'lik oradan basadım. Bir, yürü gittik. Aycan, ayın geldiler. Hoş ne? Assalamu alaikum. Gelin, kayaka gidiyorsunuz. Anaka. Ne ma? Sizde bir iltimosum var idi. Hoş. Ay canlı, yaşlıgide arkamçaları bugün iken. Uşağını topup, ben bir yakamı, bir yakamı ilip koysay. Ay. Kızık eken sizi, o iz paydı değil halençeyi darakını kayırdan topamız hazır. Bilmadım, topuş kereyim. Kayırdan. Topası bu miydi? Siz kayırge gidiyorsunuz. Ben, Gayrat Usmanov'ı kıdırgen gidiyorum. Ularni topib, olib kelaman. Yaxshi. Unda siz G'ayrat Usmonovni uyiga boring. Men xalanchaki yo'lni qilaman. Sizga ishonaman. Siz mahallani oldi aloqachisiz. Hamma narsani harakat qilamiz. Xo'p, mayli, tezroq keling, xo'p. Xo'p. Ha, bo'ldi. Xo'p, biz o'zi yetadi. Çiçeksen, hunçesen, yüzler ay gülçesen. Ah monçalar güzelsen, gülsen, gülsen, yüreğim yaşlar. Sen çiçeksen, hunçesen, yüzler ay gülçesen. Ah monçalar güzelsen, gülsen, gülsen, yüreğim yaşlar. Yaşnar, yaşnar, yüreğim yaşnar. Parlak çaraz gözlerin, çaşna zelal sözlerin. Köl güç bar yüzlerin, külsen, külsen. Toktun Radike. Ooo. Toktun Radike. Ke, ke. Yaxşı mısın? Tuzun mısın? Rahmet. Soğuk, ovap sen? Hayındı. Ha? Bana. Haliga Surayyo bilan Amerikaga Surayyo qo'rmoqchimisan? Yo'q. Kelmaqa emas. Ha, chatasan. Olasiz-da, gapni. Tug'ilgan kunga chiqdim. Tug'ilgan kunga? Ha. Bu yerda tug'ilgan kun oilaviy bo'lyapti-ku. Endi haliga nima deydi? Qo'shni emas. Keneyman bizga xuddi bir onadek bo'lib qolganlar. Ha, jon qo'shni, jon qo'shni deyishadi. Ha shunaqa paytda chiqmasak qachon xabar olganini chiqamiz qo'shni? Ha. Topding bahonani. Yura qo. Ha, yaxshi. Sen yetishmay turding. Dasturxon taxtmi o'zi qo'shni? Tishlaring nur shodasi, kulsang, kulsang, yuragim yashnar, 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 yuragim yashnar. Yaşnar, yaşnar, yüreğim yaşnar. Külsen, külsen, yüreğim yaşnar. Hoş, bana geldik. Madakılıp oynaymış. Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum. Jonim meni. Yaxshimisiz? Tabriklaymisizmi? Rahmat. Bujon, bu sog'ingizga sog'ib keldingmi? Yosh ko'rgan sog'inib keldik bujon. Oyi. Oyi. Yurmoq, nevarangizga zo'r qo'shib qo'ydi. Hozir aytib beradi. Voy, nima ketaylarimdan. Voy. Voy, qo'g'irchog'im meni, qo'g'irchog'im. Oyi, nimaga chiroyli ko'ningizni kiyib olmadingiz? Bilasanmi? Ana uyga kirsam uyam yo'q dedi. Bunisi ham yo'q dedi. Uyga olib bormasam urushib berishadi. Antga borsam kuchuq quvladi. Qo'rqdi, kuchuq quvladi. Qo'rqib ketdim, zo'rg'a qochdim. Qayerdan topsam ekan? Mehmonlar kelishadi. Maqtanib qo'ygan Mag'ayrat Usmonov keladi deb. Sizlar bilmaysizlarmi? Shuncha gapni kimga aytdim? Ey! Menimcha bilmaysizlar. Yürüyün koşuna. Üyünü kara bezetken mi? Koyle. Yürüyün git. Keçiriz. Assalamu alaikum. Keçiriz. Naka, maşı uyda Gayret Usmanov durarken tanı ismi? Şu uyda mı ha? Ha, çakırı beram ismi. Yapın bu arada. Ben bulamam. Siz mi? Gayret Usmanov siz misiz? Vay, rastan mı? Kastimizden buludu. Yok, hazır geçirdim siz. Sizge iltimasım bariydi. Bugün kaynanamı doğulgen günü. Uşan çoğun barı veramiz mi? Ula siz rahatsız bugün mü? Koralı. Bugün ha? Ha, bugün vaktimiz az yine zıkrağıydı. Vay. İltimas, barı vera kalayım. Mahalledeki hamayı mahtanıp geludum. Hop gelemandım. İltimas, yok değil mi? Siz o bormasam sharmanda bo'lib qolaman. Iltimos. Mayli, onangiz tug'ilgan kunlar ekan, ozgina vaqt ajrataman. Faqat bizni tezda qo'yib yuborasiz. Faqat bir rolga. Rahmat sizga. Mayli, hop, ketdik. Qani yuring. Ilohami, tinchlik, salomatlik, yaxshilik bo'lsin. Yaxshimisan, yo'ldosh bo'y? Qo'shni. Marhaba bo'lsin endi. Rahmat. Rizo bo'lsin. Ekkenaymi yashar yurishlari sizni yaxshiligingizdan. Ha, yashanchida. Bizlar mana kelinimiz bilan kechasi bilan uxlamasdan, mucha qo'rqmasdan yaxshi so'zlarni qidirib chiqdik-da. Voy, kechasi bilan yozib chiqdik-a? Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat. Qo'shni tabrikli bo'linglar. Umringiz uzoq bo'lsin. Bolalaringizga bosh bo'ling. Akam bilan qo'sha qarang. Rahmat, rahmat. Rahmat. Qudamni tug'ilgan kunlar. Qudamni tug'ilgan kunlar. Qiziz ko'rinmaydi ya, qiziz qani? Voy, bilmasam. Voy. Kelinlarichi Hayrat Usmonov uyiga qidirib ketdi. Hozir olib keladi. Yo'q. Qizingizni ertalabdan bir qidiramiz. Qayerdir yo'qolib qoldi. Ha, endi birga yashayotgan sizlar bilmasdan men qayerdan bilay? Ha, kep qoladi. Qizim. Qizim. Bir yumush bilan chiqqan. Mahalla guzariga chiqqandir. Kep qoladi. Qani, dastaxon. Kelinglar, marhamat, kiringlar. Oyjon, tug'ilgan kuningizga G'ayrat Usmonov original nob keldi. Siz? Ha, bitta edim, uchib keldilar. Nahotki siz? Rost ekan-da. Hali g'ashlachimi? Ashlachim. Voy. Voy. Assalomu alaykum. Voy. Voy. Yaxshisizlar. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin.
Rahmat. Kelin, kelin. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib yuring. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Rahmat. Yoshidan oshib yuring. Anu ashulachinku. Ha, yaxshi ko'rgan ashulachim. Qudam tug'ilgan kunlari bugun. Mana la qudam. Rahmat, rahmat. Keling, keling. Turg'otinglar. Mashta tursa. Shkepsilar. Rahmat, qaytirib qo'yishsiz. Baraka toping qizim, baraka toping. Meni qizimda. Onasini qizi. Boplading qizim. Kelinglar. Qani, yuringlar. Keling. Bir onajonimizni tabriklab qo'yaylik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Kelinglar. Yaqinroq turinglar. Kelinglar. Assalomu alaykum. Va alaykum. Aziz mehmonlar. Aziz yaqinlarim. Bugun har bir insonni dunyodagi eng aziz insoni ota-onasi. Ota-onani yomoni, ota-onani xunugi bo'lmaydi. Shuning uchun bilasizlarmi bugun meni eng aziz insonlarim, meni dunyoga kelishimga sababchi bo'lgan inson ota-onam, ya'ni onajonimni tavallud topgan kunlari. Onajon, tavallud kunlaringiz muborak bo'lsin. Oilamizni, bizni, navaralaringizni baxtiga sog' bo'ling. Yuzlarga kirganingizda ham iloyim shunaqa tabriklab yurish hammamizga nasib qilsin. Otamiz bilan qo'sha qaring. Bugun bir narsani aytib o'tishni lozim deb topdim. Oilam, ayolimga ko'rsatgan mehringiz, ayolimni erkaliklarini ko'targaningiz, ya'ni ayolimga bergan mehringizni men o'zga xonadonga alohida chiqib ketganimdan keyin sezdim. Ya'ni ovqatni ta'mi o'zgargani, dadamga bo'lgan sizni mehringiz ayolimga ham o'tibdi. Men buni juda ham sezdim. Men shunga tashakkur aytmoqchiman. Hamisha baxtimizga sog' bo'ling, salomat bo'ling. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Ha, yasha. Ukamga so'z navbatini bermoqchiman. Ukam, dilingdagi gaplarni aytsan. Rahmat. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Men ham akamning gaplarini barchasiga qo'shilaman. Va albatta qo'shimcha qilgan holda onajon, yana bir bor tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Baxtimizga sog' bo'ling. Ilohim, baxtimizga sog' bo'lib, dadam bilan kamolimizni ko'rib. Sizni bilib bilmasdan xafa qilgan bo'lsak, uzr so'rayman. Bizni kechiring. Va shu o'rinda Baxmoq keliningizdan ham bo'lmang. Baxmoq kelinlaringizdan degin. Bu har doim sizni ko'nglingizni olishga harakat qiladi. Bilmasdan sizni ranjitib qo'yadi-da. Lekin menimcha bugun qilgan sovg'asi, surprizi paxmoqlarcha bo'lmadi. Bizni hech birimiz bunga ishonmagandik, to'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri albatta. Siz sevgan san'atkorni olib keldi. O'rgilib ketay, o'rgilib ketay. Bu ish bilan sizni zarracha ko'ningizni ko'targan bo'lsa, keliningizni barcha ayblarini kechiring. U hali yosh. Xudo xohlasa bizni oilamizga ko'nik ketsa, sizni boshida ko'tarib yurmoqchi. Iloy, iloy. Buning uchun albatta ozgina sabr qilishimiz kerak. Albatta. Ha? Meni erkak opam bor, bittayu bitta. Endi shular gapirsin. Opajon, qani gapiring. Gapiring. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Dadajonim, mash farzandlaringizni, nevaralaringizni baxtiga sog' bo'lib yuring. Hech qachon mana shu yuzingizdagi tabassum arimasin. Bizning baxtimizga sog' omon bo'ling. Mana shu hozir fursatdan foydalanib, hammaning yonida sizdan uzr so'ramoqchiman. Agar dilingizni og'ritgan bo'lsam. Ha, yo'q, hech xafamasman, xafamasman. Bilasizmi, kimga ham dardimni aytardim? Bular emas, siz faqat dardimni eshitasiz. Chunki siz onasiz. Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Dadajonim bilan birga baxtli bo'linglar. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Yaxshi ko'raman. Onajonim, mehribonim, siz biz uchun juda ham qadrlisiz. Mana shunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib yuring, ilohim. Baxtimizga har doim sog' bo'ling.
Siz juda ham yaxshi ko'ramiz. Endi keliningizga so'z navbatini bermoqchimiz. Gapir endi, ichingdagi gapirmoqchi bo'lgan gaplaringni. Oyjon, siz dunyodagi eng samimiy, eng mehribon onalardan birisiz. Sizdan o'zbek ayoli qanaqa bo'lishini o'rgandim. Sizga kattakon rahmat. Endi erkak keliningizga beramiz, marhamat. Qani gapiring. Oyjon, sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklab. Yalik ketdim. Xullas, Sabir akam gaplariga qo'shilaman. Rahmat, rahmat. Yaxshi, yaxshi. Tabriklaymiz. Onasini qizi. Yo, yaxshi. Tabriklaymiz. Meni qizimda. Opa, kichkina sovg'am bor deyotgandingiz. E'lon qiling endi. Aytgancha. Onajon. Hozir nevarangiz? Juda ham chiroyli bir, siz uchun atalgan bir qo'shiq aytib bermoqchi. Qani, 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 qani. Qani, qani, hamma pastga tushsin. Qani, sovg'alarni beramiz. Bu jonimizni tabriklab qo'yamiz. Qani, ketdik, tabriklaymiz. Tabrik, tabrik, tabrik. Sen bog'imning olchasan Qizil gullar sarasi 200 gilosdek Giloslarning donasi Bir donaginam Yagonaginam O'zing meni hammadan durdonaginam donaginam yagonaginam
onaginam tirib tirib go'zallarning orasidan jonim berib tanlaganim yorim o'zing tirib tirib go'zallarning orasidan jonim berib tanlaganim yorim o'zing chiroyliging ortar gullar sarasidan kipriklaring Yaganaginam O'zing hammadan durdonaginam Donaginam Yaganaginam O'zing hammadan durdonaginam Qaras oydik ikki yuzing gilas Sen menga mas yonimga kelgin iltimos Ko'zing qaras oydik ikki yuzing gilas Sen menga mas yonimga kelgin iltimos Chiroyliging ortar gullar sarasidan Tortqani. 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 Tort. Qanaqa tort? Tort top keldi. Tort. Rostdanmi? Ey, shami qani buni? Boshqa. Voy. Voy. Meni pahmoq kelinim yana hol qo'yibdi. Dadasi? Ay yo'ldosh, qayoqqa? To'rt yeb ketmaysanmi? Rahmat, yedik. Hech qisi yo'q. Boshqasini olamiz. Yomg'irdan qochib do'lga tutilibsiz ona. Yelam biram ajoyi O'zim bilan ajoyi bu g'aroyib Beka bo'lib voy ancha muncha voy Ishlar o'rganib oldim ulg'ayib Voy ichida shohman beg'uborman Yomonligim yo'q beozorman Baxmoq kelangcha demanglar meni Shundayligimcha baxtiyorman Ichida shohman beg'uborman Yomonligim yo'q beozorman Baxmoq kelangcha demanglar Kelanaman ana shunaqa gaplar biz tomonda